Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, navbatdagi darvozamiz Farg'ona Quvani darvozasi, Quvali aka. Darvozamiz полный bezilov bo'ldi, xudo xohlasa. Mana bu yerga, mana российский o'zimiz mana shu qora лист dan заводской, mana qara, bu yerda cho'k bor, aylanib kelgan, mana bu yerda cho'k bor. Заводской igdik, mana сплошной quyildi. Hamma mana detallarni qoraliga e'tibor berasiz. Eng o'sha sifat yaxshi materiallar ishladi. Qo'ldan, xullas, nima kelsa, sababini qildik inshaalloh. Mana bu 35 sentlik shanderlardan quydik. Darvozamiz общий 3 qavat. Aka, qancha скидка larimiz, bonuslarimiz bilan birga qilib berganmiz, xudo xohlasa. Inshaalloh mana сварка larni o'zi qilinyapti. Men o'zim заказ lar ko'chada o'ta ko'payib ketdi, ishxonaga kira olmayapman. Mana o'zi bugun kirib hamma hammasini, xudo xohlasa, videolarni olib kanalimizga joylaymiz. Ertaga ana Andijonga yuramiz. Andijonda okalar bo'lishsa, kuzatib tursa, Andijon, ha, o'sha anaqaga boramiz, xullas, madaniyat tomonga borsak ekan mangalda. Mana bu, ha, anaqa darvozasi, Gulistonni darvozasi. Sifatli darvoza tayyorlagan tanishlarga shu videolarni tashlab qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, charchamani.